Assalomu alaykum, hurmatli ovozli chat ishtirokchilari, sizlarni bu yerda ko'rib turganimdan juda xursandman. Bugungi mavzuda olib boriladigan chat kim uchundir foydali bo'ladi degan umiddaman. Balki foydasi tegar kim uchundir, balki kimnidir qanaqadir jihatdan o'zgartirishga sabab bo'lar. Foydasi tekkan bo'lsa, ya'ni foydasi tegsa juda xursand bo'laman. Chunki bu albatta sizlar uchun tayyorlangan. Demak, ovozli chatimizni boshlaymiz. Ovozli chatimizning mavzusi ingliz tilini o'rganishimiz uchun to'g'ri kun tartibini belgilash. Biz bilamizki, ingliz tili hozirgi kunda juda ham ommalashib ketayotgan til hisoblanadi. Pedagog sifatida aytishim mumkin, eng ko'p beriladigan, misol uchun, savollardan biri ingliz tilini hamma ham o'qituvchilarga aytadi yoki kimdandir so'rash mumkin, qanaqa tezroq o'rgansam bo'ladi. Mana shu savolga javob berish maqsadida ovozli chatimizni tashkil qilganmiz. Demak, birinchi biz ingliz tilini o'rganishdan oldin maqsadni aniqlab olishimiz kerak. Ya'ni aniq bir maqsad bo'lish kerak. Tilni o'rganishda yoki biron bir muvaffaqiyatga erishish uchun o'rganmaydi tilni. İngiliz tilini o'rganishingizda aniq bir maqsad. Nima uchun ingliz tilini o'z o'rganyapsiz? Ya'ni o'zingizga savol berishingiz kerak. Ingliz tili men hayotimda nima uchun kerak? Misol uchun, ingliz tili chetga chiqib ketish uchun kerak bo'lishi mumkin yoki oliygohlarga kirish uchun kerak bo'lishi mumkin. Mana shu sabablar bo'lishi mumkin. Agar mana shu sabab bo'lsagina sizda yoki ertangi kunda kelajagingiz uchun o'rganishingiz mumkin. İkinci o'rganadigan narsam ingliz tilini qanaqa darajada o'rganish uchun yoki ingliz tilini o'rganishimiz uchun maqsad bo'lgandan keyin biz tilni qanaqa tartibda o'rgansak bo'ladi. Biz maqsad qo'ygan inson albatta o'zi uchun kun tartibini yaratib olsa bo'ladi. Agarda siz repetitorga borsangiz yoki de mustaqil o'rganmoqchi bo'lsangiz, xuddi mana shunga moslab kun tartibini yaratib olishingiz kerak. Ya'ni haftaning mana shu kunida ingliz tilida mana shu soatda yoki mana shuncha vaqt men reading bilan yoki writing bilan shug'ullanaman degan maqsadda. Mayli siz darajangiz beginner bo'lsin, elementary bo'lsin, ammo siz mana shu hafta kunida belgilangan kun tartibiga aniq amal qilishingiz kerak. Ingliz tilini o'zi umuman tilni til asosini nima tashkil etadi? Til asosini takrorlash tashkil etadi. Ingliz tilini o'rganishimiz uchun biz aniq kun tartibini ham ikkiga bo'lib belgilab olsak bo'ladi. Ya'ni qanaqa kun tartibi? Partner bilan qilinadigan kun tartibi va o'zingiz ustida ishlaydigan self study qilib ishlaydigan kun tartibi qilib tuzib olsak bo'ladi. Biz bilamizki, bir haftada 6 ta kunni bemalol ingliz tili uchun bag'ishlasak bo'ladi. Xoh nechidir soat foydalaning, xoh nechidir soat ingliz tili uchun vaqtingizni sarflang, xoh umuman vaqtingizni soat bo'lmasin. Aniq vaqti, misol uchun ertalab soat 8dan 9gacha dars qilaman emas, umumiy kunimni biror bir qismida mana shuncha soat dars qila olaman degan maqsadni qo'yib, kun tartibini tuzishimiz kerak. Demak, ingliz tilini o'rganish jarayonida biz umuman tilni o'rganish jarayonida ham chet tili bo'lsin, xohlagan chet tiliz bo'lsin, ingliz tili, rus tili farqi yo'q. Hayot tarzi bilan moslab olishimiz kerak. Bu qanaqa degan? Misol uchun siz ishlashingiz mumkin, o'qishingiz mumkin, mana shu o'qish jarayonida yoki ishlash jarayonida metroda qatnasangiz, institutga yoki universitetga yoki avtobusda qatnasangiz, quloqchindan foydalanishingiz mumkin, ingliz tilini kamida yarim soat yoki 40 minut inson transport vositasidan foydalanadi. Yoki da biz ishlashimiz mumkin, muloqot qilishimiz mumkin tilni o'rganishimiz uchun. Keyin ijtimoiy tarmoqlardan, ya'ni smartfonimizdan tilni o'rganishda ham samarali foydalansak bo'ladi. Bu ingliz tilini o'rganish juda ham oson emas biz uchun. Bu uchun nima kerak? Bizga oldimizga qo'yilgan maqsad yangi so'zlarni davomiy takrorlash. Fursat bo'lganida o'ylamasdan
muloqot qilish kerak. Ya'ni xato gapirib qo'yaman degan narsadan cho'chimasdan, o'shanaqa gaplardan qo'rqmasdan turib, xato bo'lsa ham ingliz tilida gapirishga harakat qilish kerak. Ingliz tilida o'ylashga harakat qilish kerak. Ingliz tilini o'rganish jarayonida biz uni hayotimizga moslashtirib borishimiz kerak. Texnologiyalardan foydalansak ham bo'ladi. Faqat texnologiyalardan shunchaki foydalanish emas, biz ulardan albatta samarali foydalanishimiz kerak. Smartfondan yoki mobil telefonlardan foydalanayotganda juda ham ko'p ilovalar bor. Ulardan o'zimiz uchun TED suhbatlarini olsak bo'ladi yoki Duolingo'dan foydalansak bo'ladi. Agarda biz smartfon orqali o'rganmoqchi bo'lsak, eng muhimi biz qo'yilgan maqsadga erishish uchun harakat qilishimiz kerak. Agarda maqsad qo'yildi deylik, kun tartibi belgilandi deylik, bizda o'zi dangasalik degan tushuncha bor. Dangasalikni yo'qotishimiz uchun bizga ikkita narsa kerak bo'ladi, ya'ni xohish va qo'rquv kerak bo'ladi. Agarda bizda xohish juda ham kuchli bo'lsa-yu, qo'rquv bo'lmasa, bizda natija ko'rsatib bera olmaydi. Qachonki bizda qo'rquv juda ham kuchli bo'lsa, qo'rquv juda ham kuchli bo'lgan insonda natija ko'rsatish juda ham tez. Har qanday biz qo'rquvni xohlagan uyquni yoki xohlagan dangasalikni yo'qotish uchun biz qo'rquvdan qo'rqsak bo'ldi, o'sha xohlagan biz uyquni ham yo'qota olamiz yoki qo'rquvni ham bemalol yo'qotsak bo'ladi. Endi bizni miyamizda nima bo'ladi? Kimyo bo'ladi. Bu kimyo uyquni o'chiradi. Qachonki unda qo'rquv bo'lsagina. Inson qanaqa holatlarda qo'rqishi mumkin? Misol uchun biz qo'rquvni his qilish jarayonida nimaga erishsak bo'ladi? Ertaga institutga kirgan taqdirimizda biz institutda ingliz tilini o'rganish uchun yoki diplom olish uchun o'qish kerak emas. Biror bir kasbni professional soha bo'lib chiqish uchun o'qish kerak. Mana shu holatlarda biz ishlatishimiz mumkin o'zimizni qo'rqitishimiz kerak. Inson qachonki o'zini o'zi qo'rqitgan holatlarda biror bir muvaffaqiyatga erishadi. O'zingizni o'zingiz qo'rqitmadingizmi, sizda dangasalik hissi paydo bo'ladi. Dangasalik hissi paydo bo'lgandan keyin nafaqat tilni, balki boshqa ishlarni bajarish jarayonini ham juda ham orqaga tortadi. O'sha uchun to'g'ri oqilona kun tartibidan foydalanish uchun biz birinchi o'zimizni qo'rqitishimiz kerak. Mana shu o'zimizni qo'rqitgan holatda, maqsadni oldinga aniq konkret qilib qo'yilgan holatlarda biz bemalol dangasalikni ham yengib chiqishimiz mumkin, tilni o'rganishga ham muvaffaqiyat qozonishimiz mumkin. Tilni o'rganish uchun juda ham ko'p harakat qilsa bo'ladi, faqat u insonni o'ziga bog'liq. Qachonki inson o'zi xohlab, o'zini qo'rqitgan holatda o'rgansagina, o'shanda bemalol mana shu hislarni tuysagina bemalol o'rgana oladi. Misol uchun tilni qanday o'rgansa bo'ladi? Tezroq yoki samaraliroq o'rganish usullari: o'zingiz bilan o'zingiz ingliz tilida gaplashishingiz kerak. To'g'ri, siz uchun juda ham ko'p chet tillarni bilmasligingiz mumkin, juda ham ko'p so'zlarni bilmasligingiz mumkin, lekin oddiy xuddi ona tilida biz o'ylaganimiz kabi ingliz tilida o'ylashni boshlashimiz kerak. Ingliz tilida fikrlashimiz kerak. Biror bir so'z bizni xayolimizga kelmagan taqdirda ham slavardan foydalanishimiz mumkin yoki lug'atdan foydalanishimiz mumkin. Eng muhimi qiladigan ishimiz mana shu narsaga yetib borishimiz kerak. Yoki biz blogimizni yoki ijtimoiy tarmoqlardagi chatlarni ham ingliz tilida olib borishimiz kerak. Mana shu holatlarda o'zimiz uchun ingliz tili muhitini yaratgan holatda biz ingliz tilini tezroq o'rgansak bo'ladi. Yoki kundalik tutishimiz mumkin inglizcha. Ingliz tilidagi audio yoki kitoblardan foydalansak bo'ladi. Buning uchun faqat o'zimizni darajamizga mos, ya'ni chet audio kitoblardan foydalanishimiz kerak. Eng beginner yoki eng elementary darajadagi kitoblardan foydalansangiz, juda ham katta yordam beradi tushunib, bemalol anglashingizga. Agarda birinchi foydalanayotganimizda, ingliz tilini birinchi bor o'rganayotganimizda o'qituvchi orqali o'rganishimiz kerak. Agarda biz ingliz tilida qanaqadir darajaga ega bo'lib, biz uchun ingliz tili juda ham kerak bo'lgan holatlarda esa self study holatda ishlatsak bo'ladi. Ya'ni o'zini o'zi ustida bemalol foydalansa bo'ladi. O'shaning uchun biz birinchi qiladigan ishimiz
Noldan boshlashingiz uchun hamda ingliz tilini tezroq o'rganishingiz uchun sizga programma kerak bo'ladi, o'quv dasturlari kerak bo'ladi. Bu holatlarda o'qituvchi bilan yoki o'zingiz uchun birorta bir partner topishingiz kerak. Tezroq va samarali o'rganish maqsadida va kun tartibiga amal qilgan holatda. Agarda siz qanchadir darajaga erishgansiz, undan so'ng davom ettirmoqchi bo'lsangiz, bu holatlarda bemalol self study qilib o'rgansiz bo'ladi. Faqatgina bu self study juda ham ko'p vaqtni talab etadi. Ingliz tilini turli xil o'yinlar bilan o'rgansa ham bo'ladi. Yoki o'zingizni sevimli qo'shiqlarni ingliz tilida birga kuylasangiz ham, ingliz tilidagi mana shuni takrorlash orqali har kuni bajarsangiz, kun tartibiga kiritsangiz buni, misol uchun haftada man 2 kun o'zimni sevimli qo'shiqlarni u bilan takrorlayman. Mana shu holatlarda takrorlasangiz, u bilan birga qo'shiq aytsangiz, u qanaqa emotsiyaga tushgan bo'lsa, xuddi siz ham shunaqa emotsiyada bo'lsangiz, ingliz tilini tezroq o'rganib chiqib ketasiz. Kimdir qo'shiq orqali o'rganadi, kimdir kitob orqali o'rganadi, yoki kimdir o'yin orqali o'rganadi. Mana shu holatlar uchun eng muhimi oldinga qo'yilgan maqsad hisoblanadi. O'zingizga yoqqan qanaqa tomondan ustun bo'lgan narsa orqali o'rgansiz bo'ladi. Xohlasangiz self study qilishingiz mumkin, xohlasangiz o'qituvchi bilan o'rganishingiz mumkin, xohlasangiz qanaqadir o'yinlar bilan, xohlasangiz smartfoningiz bilan o'rganishingiz mumkin. Eng muhimi til o'rganishni asosini biz tizimlashtirishimiz kerak. Bizda tizim bo'lmadimi, biz hech narsaga erisha olmaymiz. Hech narsaga. O'shaning uchun siz ingliz tilini o'rganishingiz uchun o'zingizga tizim yaratib olishingiz kerak. Tizimingiz, sizni sistemangiz pasaydimi, sizni o'rganish darajangiz ham yuqorilab ketadi, dangasalik hissi sizda juda ham yuqori ko'payib ketadi. O'sha uchun ingliz tilini to'g'ri o'rganish uchun men sizlarga hozir ko'nikmalar aytaman. Bu ko'nikmalar orqali o'rgansangiz, mana shu men aytgan usullardan foydalansangiz, siz bir oy foydalaning, sizning darajangiz shunaqa o'zgaradi, faqat har kuni bajargan holatda. Kun tartibi, haftalik kun tartibi qilganingizdan keyin, ertalab uyqudan uyg'ongandan keyin o'zingiz uchun kunlik kun tartibini yozib chiqib, o'shalarni sizlarni bajarishingiz kerak. Eng muhimi inson biron bir muvaffaqiyatga erishish uchun kundalik tutib borish kerak. Kunlik bajaradigan ishlaringizni yozib qo'yishingiz kerak, haftalik bajaradigan ish harakatlaringizni, oylik bajaradigan planlaringizni, mana shuni ichiga ingliz tilini qo'shib, bir oy davomida o'sha bilan doim takrorlab shug'ullansangiz, bir oyning ichida ingliz tili darajasi shunday o'zgaradi. Bitta pog'onaga ko'tarilasiz. Chunki bu sinab ko'rilgan usul. Agar shunchaki plan qilib shug'ullanmagan odamda, ya'ni tizimi sistemalashtirilmagan odamda hech qanaqa natija bo'lmaydi. Mana shu narsani sistemalashtirishingiz uchun, mana shunday nimaga kirish uchun o'zingizni qo'rqitishingiz kerak. Mana shunday holatlardagina bemalol erishsiz bo'ladi. Demak, birinchi o'qish mahoratini rivojlantirishimiz kerak. Bu qanaqa bo'ladi? O'qish mahoratiga nima kiradi? Qanaqa holatlarda biz uni rivojlantirishimiz mumkin? Mana shularni hozir aytib o'taman. Grammatika yoki til qurishni anglashimiz kerak. Ya'ni so'zlarni yodda saqlashimiz kerak, to'g'ri talaffuz qilishni o'rganishimiz kerak. O'qishni rivojlantirish uchun biz inglizcha kitob, jurnal yoki gazeta o'qishimiz kerak. Xorijiy tilni o'rganish uchun va mana shu xorijiy tilni o'rganishning eng oltin qoidasi ko'p o'qish hisoblanadi. Biz hech qachon kitob o'qimasdan turib, og'zaki va yozma sinovlarga yetarli darajada umuman tayyor bo'la olmaymiz. Qachonki biz muvaffaqiyatga erishimiz uchun именно o'zbek emas, xorijiy tilni o'rganishimiz uchun albatta ko'p juda ham ko'p o'qishimiz kerak. Chunki bu o'zimizning ona tilimiz emas. O'shaning uchun o'rganishimiz bir muncha qiyinroq hisoblanadi. Biz til o'rganishni rostdan o'zimizga maqsad qilib qo'ygan ekanmiz, o'zimiz uchun ayrim narsalarni cheklashimiz kerak. Aytib o'tishadi-ku, nimagadir erishish uchun nimadandir voz kechish kerak deb. Siz rostdan tilga o'qish uchun kirishdingizmi? Ingliz tilini nechidir oyda, misol uchun 3 oyda o'rganib chiqib ketaman deb oldingizga maqsad qo'ydingizmi? Mana shu uchun harakat qilishingiz kerak. Shunchaki maqsad qo'yishingiz kerak emas. Maqsad qo'yish jarayonida ijtimoiy tarmoqlardan ozgincha o'zingizni tiyishingiz kerak mana shu holatlarda. Chunki hozirgi kunda deyarli 98% odam faqat ijtimoiy tarmoqda o'tiradi. Bular bo'lmas narsalarni tomosha qiladi. Mana shu narsalardan o'zingizni tiyib, hatto o'shanga ketgan vaqtingizni tilga sarflasangiz yoki birorta bir inglizcha
bir varoq bo'lsa, kitob o'qisangiz, sizning darajangiz aynan o'sha kuni oshmaydi. Bir oydan keyin, ikki oydan keyin bu albatta sizning natijangizni ko'rsatib beradi. Faqatgina takrorlab o'zingiz ustingizda ishlab borsangiz. Bir kun o'qib qolgan vaqtda bemalol boshqa vaqtlar ijtimoiy tarmoqlarda yursangiz, bu o'sishingiz uchun bir kunlik dars hisoblanmaydi. Yoki biz o'zimiz qiziqtirgan qanaqa saytlar bor? Gazeta yoki kitob o'qishimiz uchun onlinenewspaper.com bor. Mana shu onlinenewspaper.com o'zidan ham eng beginner darajadagi yoki eng sodda kitoblarni o'qib, shunchaki o'qimang, tushunib o'qishga harakat qiling. Mana shu tushunib o'qiganingizdan keyin sizni ingliz tilida o'ylashni boshlaysiz, ingliz tilida biror narsani anglashni, tushunishni boshlaysiz. Yoki biz hammani qo'lda mobil telefon bor yoki noutbuk bor. Mana shu noutbuk yoki qo'l telefoningizda daje nastroykasidagi tilni ingliz tiliga o'zgartirsangiz, hatto o'shani o'zida ham nechtadir so'zni o'rganishingiz mumkin. O'zingiz uchun ingliz tili muhitini rostdan ham yaratmoqchi bo'lsangiz, deyarli hamma narsani ingliz tili bilan alishtirishingiz kerak. Muhitingizni qachonki o'zgartirsangiz, o'zingiz ham o'zgarishga sababchi bo'lasiz. Yoki mobil ilovalardan foydalanishimiz mumkin. Mobil ilovalardan juda ham ko'p samarali usullarda foydalanish mumkin. Misol uchun, o'qishda yoki uyda qaytayotganda biz telefonga, deyarli telefondagi bemalol ilovalardan foydalansak bo'ladi. Yoki ingliz tilini o'rganishimiz uchun yana bitta ko'nikmalardan biri bu yozish texnikasi hisoblanadi. Yozish kimga o'zi nima uchun kerak? Siz IELTS topshirasiz yoki oliy ta'lim muassasasiga tayyorgarlik ko'rasiz. Bu holatlarda bizga motivatsion maktub yozish talab qilinadi. Ya'ni ingliz tilida yozishni biz bilishimiz kerak. Biz yozishni bilishimiz uchun eng beginner darajadagi oddiy biz o'rtog'imizga xat yozishdan boshlasak bo'ladi. Yoki blog yozsak bo'ladi. Yangi so'zlardan o'zimiz gap tuzib yozsak bo'ladi. Mana shu holatlarda yoki biz biror bir bahslarda ishtirok etsak, mana shu yozma variantlarini o'zimiz ko'rib chiqsak, mana shu holatlarda o'zimiz ustimizda ishlasak, ingliz tilidagi darajamiz bir pog'onaga ko'tariladi. Yoki yana bittasi tinglash ko'nikmasi bor. Tinglash ko'nikmasida inglizcha qo'shiq tinglashingiz mumkin. Inglizcha TV kanallarini tomosha qilishingiz mumkin. Yoki podcast tinglashingiz mumkin. Mana shu holatlarda siz ham TV kanallari, Angliya yoki Amerikaning televizor TV kanallarini eng efirga uzatiladigan eng so'nggi BBC kanallari, BBC yangiliklarini ko'rsangiz ham, bu yerda dastlab biz ingliz tilini endi o'rganib boshlayotgan vaqtimizda albatta subtitr bilan o'rganishimiz kerak. Subtitr bilan o'rgangan holatlardagina biz o'zimiz uchun ancha tushunish, ya'ni anglash bemalol anglay olamiz. Chunki subtitr bilan o'rgansangiz, biror bir BBC news yangiliklarini yoki biror bir serial ko'rasizmi yoki qo'shiq eshitasizmi, bu yerda sizni faqat o'qish qobiliyatingiz emas, bu yerda reading ham qobiliyatingiz rivojlanadi, ham writing qobiliyatingiz, ham listening qobiliyatingiz rivojlanadi. Speaking qobiliyatingiz ham rivojlanadi subtitr bilan ko'rgan holatingizda. Qanaqa? U yerdagi gaplashish muhit jarayonidagi insonning emotsiyasi o'zgaradi. Bilamizki, inglizlar gapirayotganda odamning yuz qiyofasi shundoq 360 grad o'zgarib ketadi. O'zbeklar esa gaplashayotganda ingliz tilida unchalik o'zgarganini ko'rmaganman men. Qachonki rostdan ham o'zini ingliz til muhitida his qilib gapirgan odamdagina o'zgaradi. Speaking. Qolgan barcha holatlarda o'zgarish emas. Shunchaki ingliz tilini o'rganayotgan odam hech qachon o'ziga ingliz tili muhitini yaratmagan odam ham hech qachon ingliz tilida unaqa emotsiyaga berilib hech qachon gapira olmaydi. Siz qachon ingliz tilida gaplashdingizmi? O'sha narsadan, o'sha ingliz tilini o'rganishga bo'lgan qo'ygan maqsadingizdan, ingliz tilini o'rganishda bo'lgan qilayotgan ishlaringizdan rohatlanishingiz kerak. Qachonki qilayotgan ishlaringizdan rohatlansangiz, o'shandagina o'zingizni o'rganishga bo'lgan, o'zingizga bo'lgan ishonchingiz yanada yuqori bo'ladi. Kun tartibini belgilab olish uchun har kuni o'zingiz uchun uyqudan turgandan keyin men bugun reading bilan shug'ullanaman. Ozgincha mayli soatini yozmang, chunki odam har qanday vaziyatda o'rgib qolishi mumkin, ishda, o'qishda bo'lishi mumkin. O'sha uchun men mana shuncha vaqt kitob o'qiyman inglizcha yoki mana shuncha nechtadir xat yozaman deb sonini yozib qo'ying bo'ldi. Necha soat dars qilishingiz nima? Yoki men ikkita qo'shiq tinglayman, o'zim yoqtirgan qo'shiqchini.
Mana shu holatlarda kunlik planni yoki haftalik, oylik planlarni tuzsangiz maqsadingizga erishasiz. Faqat to'g'ri va oqilona tuzishingiz kerak. O'zingizni iloji boricha qo'rqitishingiz kerak. O'zingizni qo'rqitmasangiz shunchaki xohish bo'lsa yoki shunchaki plan tuzsangiz, bu amalga oshirish juda ham qiyin bo'ladi. Siz biron bir maqsadga erishmoqchi ekansiz, ingliz tilini o'rganishga chet tili albatta ishdan, o'qishdan bo'shab, mana shu narsaga, mana shu muvaffaqiyatga qozonmoqchi bo'lsangiz, o'zingizni qo'rqita bilishingiz kerak va oldingizga aniq bir maqsadni qo'yishingiz kerak. Yilni boshida odamda sarhisob bo'ladi. Men misol uchun bir oy, bir yilni ichida 6 dan 8 plus olaman degan. Mana shu narsani o'zingizga plan qilib qo'ysangiz, demak, uje miyangizda fikr almashib boshlaydi. Men bir yilni ichida 8 plusga tayyorlanishim kerak. Nechidir oyda grammatika, nechidir oyda general tugat, bundan keyin ans kursiga borsam 8 bemalol 8 plus olsam bo'ladi. Mana shunday qilib odam o'zini qo'rqitsagina, agar 8 plus olmasam, maqsadimni, o'zimni planimni bajara olmasam, ertaga kimdir yonida qanaqadir odam bo'laman yoki men hech narsaga erishmayman. Nahotki inson 1 yillik sarhisobini yoki 1 oylik sarhisobini umuman bajarmasa. Qachonki aniq konkret maqsad qo'ysangiz, bu narsaga erishasiz. Faqat bu insonning o'ziga bog'liq. Majburlikdan hech qachon ingliz tilini o'rganmang. Majburlikdan siz ingliz tilini o'rgan, kimdir majbur qilgan holatlardagini o'rgana olmaysiz. Odam o'zini o'zi qo'rqitgan holatlarda, o'zida o'zi xohish bo'lgan holatlarda o'rgana olishi mumkin. Bo'lmasa, majburlikdan hech qachon ingliz tilini o'rganib bo'lmaydi. Qachonki majburlikdan o'rgana olishingiz mumkin. Abituriyentlar o'rganadi majburlikdan. U ham qanchadir vaqt boradi, keyin ebora deb ketaveradi. Chunki majburlikdan o'zingiz qiziqmagan soha bo'yicha baribir o'rganmaganingiz ma'qulroq. Bu chunki effekt bermaydi umuman. Keyin biz yon atrofimizdagi o'rtoqlarni iloji boricha ingliz zabon do'stlar orttirishimiz kerak. O'zimiz bilan o'zimiz gaplashishda ham yoki onlayn voice recorderdan foydalanayotganda ham bizga ingliz tilida gapirishimiz uchun, tilni tezroq o'rganishimiz uchun juda katta yordam beradi. Şimdi qanaqa savol bor? Agar birorta joyga tushunmagan bo'lsangiz. Mavzu yuzasidan biror kimda savol bormi oramizda? Agar savollaringiz bo'lsa, marhamat berishlaringiz mumkin. Kimda qanaqa savol bor? Ingliz tilini o'rganayotganingizda sizda qanaqa problema bo'lyapti? Qanaqa masalaga yechim topa olmayapsiz? Yoki qanaqa, misol uchun, yo'nalishni o'rganayotganda qiynalyapsiz? Yoki balki kun tartibingizni ham to'g'irlashimiz mumkin. Bemalol savol berishingiz mumkin. Qo'limdan kelgancha hamma savollaringizga javob beraman. Hozirgi kunda ko'plar ingliz tilini o'rganadi. Kimdir maktab vaqtida o'qigan bo'ladi-yu. 5-sinfdan sınıftan 9-sinfgacha sınıfgeçe. Baki kimdir 1 yıl okuyan boladı, kimdir 2 yıl okuyan boladı. Xullas az az okuyan boladı. Darajası yomon bo'lmaydi yani. Kimdirdeki elementary boladı yu, lekin elementary'daki ko'p narsani bilmaydi. Kimdirdeki intermediate boladı yu, lekin intermediate'daki bazı narsalarni bilmaydi. Men shunaqa hali intermediate emas, elementaryda ham darajada emas. Lekin ikkalasini ham ishlasa qiynalmaydi, bemalol ishlaydi. Elementaryga qarasa rosa ham oson bo'lib qolishi mumkin. Mana shunaqa insonlarga maslahatingiz qanaqa? Bular aynan o'qishni qayerdan boshlash kerak? Men bunaqa insonlarni ko'p ko'rganligim uchun bunaqa savolni beryapman. Do'stlarimiz orasida ham bunaqalar bor. Ingliz tili darajasi har xil bo'lib turibdi, lekin elementaryadagi ba'zi narsalarga javob ham bera olmaydi yoki intermediatedagi nima qilishni bilmay markaz aralashtirib yuraveradi. Aynan mana shunaqalarga qanaqa yechim bor yoki qanaqa maslahatlar berasiz? Rahmat savolingiz uchun. Bunaqa insonlar bilmadim kimda qanaqa, nimanda, misol uchun bilgan narsamni o'rganish men uchun juda ham zerikarli hisoblanadi. Rostini aytaman, bilgan narsamni kimdir menga aytsa yoki bilgan narsam haqida biror narsa eshitsam, bu men uchun juda ham zerikarli. O'sha uchun bilmagan narsam bo'lsa ham, o'sha narsani bilmasam ham, o'sha narsani o'rganishga intilaman. O'shaning uchun sizning darajangiz hop beginner elementary bo'lsin. Mayli, u narsani to'liq beginner elementary darajasidagidek. Misol uchun beginner elementary darajasi qanaqa degan? Oddiy ingliz tilida
oddiy speakingni, simple speaking tushuna oladigan, biror kim bilan oddiy gaplasha oladigan, biror narsani bemalol yon atrofni tasvirlab bera oladigan deb aytiladi beginner elementary darajalar. Mana shu holatlardagina siz misol uchun grammatikani bilasiz, beginner elementary darajadasiz. Yozma nimangiz bor, lekin speakingda yo'qsiz yoki test bajarsangiz zo'r chiqadi, lekin to'g'ri so'z boyligingiz yo'q. Bu holatlardagina siz o'sha kursda davom ettirishingizni tavsiya bermayman. Siz bitta pog'ona yuqoriga chiqishingiz kerak. Chunki yana o'sha beginner elementary darajasi sizni shunaqa bo'lib turib, yana o'sha kursga borsangiz yoki yana o'sha darajadan boshlab o'rganib boshlasangiz, siz uchun bu zerikarli bo'lib qoladi, keyin o'rganishga uchun ishtiyoq tushib ketadi odamda. O'shaning uchun undan bitta yuqori kursga sakrashingiz kerak, ya'ni bitta yuqori kursga harakat qilishingiz kerak o'sha narsani o'rganishga. Misol uchun, men grammatikam zo'r bo'lsa ham, lekin gapirishni bilmasam ham, aytsam bo'ladi, men beginner elementary darajadagi speakingni o'rganishga emas, bir yo'lasiga pre-intermediate yoki intermediate o'zidagi darajasidagi narsani o'rganishga harakat qilishim kerak. Mana shu holatdagina o'zingizni bitta qadam oldinga tashlasangiz, o'rganishingiz tezroq chiqib ketadi. Agarda yana o'sha daraja bo'lib, yana o'sharda uchovni sentrda xuddi o'sha daraja bilan o'rgansangiz, uje odamda deyman, zerikish hosil bo'ladi, uje o'rganishga bo'lgan ishtiyoq umuman tushib ketadi. Qaytib u narsani o'rganish istamaysiz. O'shani natijasidagina odamlar uchovni sentrdan almashtiradi. Bu yoqqa borsa ham o'sha narsani o'tadi uchovni sentrda, boshqasiga almashtirsa ham o'shani o'tadi. Ush uchun bo'ldi ingliz tilida hammasi bir xil ekan-ku deb, keyin ingliz tilini o'rganishni umuman tashlab qo'yishadi. O'shaning uchun o'zingizdan bitta pog'ona balandga harakat qilishingiz kerak. O'shandagina biror-bir muvaffaqiyat erishishingiz mumkin. Foydali bo'ladigan savolni beraymi men? Hozir ko'plar ishlaydi, ya'ni institutni bitirib ishlaydiganlar ham bor, boshqalar ham bor. Bulardan ham bankda ishlaydiganlar ham bor. Umuman ishlaydiganlardan ham ingliz tili hozirgi kunda talab qilinyapti. Ya'ni ingliz tilini sen bilishing kerak. Aynan bular ingliz tilini o'rganish uchun, bo'libamki, mustaqil o'rganish uchun biror-bir o'quv markaziga borishga vaqti yo'q. Bir kunda 8 soat ishlagan odam o'quv markaziga bora olmaydi, oilasiga vaqt ajratadi. Lekin umuman ish vaqtida yoki ovqatlanish vaqtida deydimi, abetda dam olish vaqtida mi? Ingliz tilini o'rganish uchun qanaqa kitoblarni tavsiya qilasiz va qanaqa tartibda o'rgangani yaxshi? Bularga qanaqa maslahat berasiz? Hozir biz bilamizki, 21-chi asrda yashayapmiz. Texnologiyalar, endi bilmadim, ular maktabda darsh o'tilmagan bo'lsa, tashkilot xodimi deb hisoblanadi. Hozir siz aytayotgan bankda xolagan tashkilot ishlaydigan odamlar tashkilot xodimlari deb olinadi. Endi uchovni sentrlarda shunaqa tartibda ular. Ular to'g'ri, mana shu 8 soat yoki 10 soat ishlagandan keyin ingliz tilini o'rganishga darsh umuman ishtiyoq yo'q bo'ladi. Ular uchun agar vaqti yetmayotgan bo'lsa, misol uchun ham ishlab ham o'qib, bular uchun ham onlayn kurslar bor. Agarda bundan tashqari, onlayndan tashqari yo'q, men o'zim mustaqil o'rganaman degan bo'lsa, o'zi qiziqqan narsa, nimani, misol uchun qanaqa sohada bemalol nima qila oladi. Misol uchun kimdir sevimli qo'shiqchisi bor, kimdir sevimli kinolari bor. Mana shular orqali o'rgansa, imini birorta narsani grammatikani o'rganish yoki imini listening qismini o'rganish shart emas. O'zi qiziqtirgan nimani kino ko'rishni yoqtirsa, demak inglizcha kino ko'rishdan boshlash kerak. Eng muhimi o'ziga muhitni yaratib borish kerak. Xoh tashkilot xodimi bo'lsin, xoh boshqa inson bo'lsin. Agarda sharoiti bo'lsa, onlayn kurs orqali o'rgansa ham bo'ladi. Bo'lmagan taqdirlarda, misol uchun kimdir kitob o'qishni yoqtiradi, musiqa eshitishni yoqtirmaydi, a kimdir esa faqat serial ko'rishni yoqtiradi. Mana shunday kitob o'qiydigan odam ingliz tilidagi kitoblarni o'qib boshlash kerak. Albatta, ularda maktabda yosh kattalarda endi oldingi nimalarda ingliz tili o'tirmagan. Chunki o'shaning uchun eng beginner darajadagi kitoblarimiz bor. Mana shu gruppaga tashlab beraman kitoblarni. Eng beginner darajadagi kanallar bor yoki nima sahifalari bor internetda, juda ham zo'r kitoblarni olsa bo'ladi yoki sizning darajangizga moslab berilgan platformalar bor. O'shalarning tartibini albatta bu gruppaga tashlab beraman. O'shalardan bemalol foydalanib ishlatsangiz bo'ladi. Bu albatta foydali. Agarda ishdagilar yoki o'qishdagilar vaqti yo'qlar uchun. Rahmat katta. IELTS misol 6.5 yoki 7 darajadagi
sertifikatını alış üçün ortaca qancha vaqt ketadi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. IELTS sertifikatını alış üçün Çöpni centerlerde aytishadi bir yarım yıl ketadi yoki bitta darajani o'rganishingiz uchun sizga 3 oy beginner darajasi, elementary darajasiga 3 oy o'qiysiz deb aytishadi. Aslida olganda unday emas. Odamni o'zini qabul qila olish nimasiga bog'liq. Misol uchun siz qanaqa darajada o'rgana olasiz oddiy tilni? Uchovni centerlarga borasiz, 3 oy beginner yoki elementary darajani o'qiysiz, lekin hech qanaqa rezultat ko'rsatmaysiz. Bu sizni qabul qila olish darajangiz yo'q degan. Agar 3 oyni ichida emas, siz 1 oyni ichida o'qituvchi o'rgatgandan da ko'proq o'rganib, uni aytgan topshiriqlardan da ko'proq narsani bajarsangiz, siz 3 oyni ichida elementary darajani o'qishingiz shart emas. 2 oyni ichida, может, 1 oyni ichida ham bemalol elementary darajani yoki beginner darajani tugatsangiz bo'ladi. Faqat o'zingizga bog'liq. Agarda siz juda ham tirishib o'qisangiz, oldingizga maqsad qilib qo'ysangiz, masalan, men 4 oyda grammatikani yoki mana 4 oyda 3ta darajani tugatib bemalol o'rgana olaman desiz, может 6,5 yoki 7 olishingiz uchun 7 oy maksimalni 0 dan boshlagan insonlar uchun 7 oy yoki 8 oy bemalol yetadi. Agar 0 dan boshlasangiz, agarda sizni darajangiz grammatikadan to'liq xabardor bo'lsangiz, 3 oy ichida yoki 2 oy ichida 6,5 7 olsangiz bo'ladi. Faqat o'zingizga bog'liq. Keyin o'qituvchi tanlayotganda ham o'qituvchini IELTS balliga emas, o'qituvchini pedagog jihatdan mahoratiga qarab o'qituvchi tanlashingiz kerak. O'qituvchini IELTS balli 9 bo'lsin, 8,5 bo'lsin, lekin dars o'tishni bilmasa, bu o'qituvchi sizdan hech qachon 6,5 IELTS ham ola olmaysiz o'sha o'qituvchidan chiqib. IELTS balli past, lekin pedagog jihatdan mahorat juda ham yuqori bo'lgan o'qituvchilarni balki o'sha o'qituvchingizdan ham yuqori olasiz. Eng muhimi sizga darsni yetkazib bera olish hisoblanadi. O'qituvchini hozir rosa ko'p uchovni centrlarda call centerga telefon qiladi, o'qituvchini aytsin ichida o'zi dedi. O'qituvchini aytsin emas, o'qituvchini pedagog mahoratini so'rang. Yoki borib darsiga qatnashib ko'ring. Onlayn bo'lsa onlayniga, offline bo'lsa offlineiga. Siz o'sha o'qituvchidan mavzuni tushuna oldingizmi? O'sha o'qituvchi sizga rostdan ham mavzuni yetkazib bera oldimi? O'sha narsaga ahamiyat berish kerak. IELTS balish narsani hal qilmaydi. Eng zo'r tayyorlangan odam ham IELTSga kirib bitta hayajonlansa, уже 5 olishi ham mumkin. Lekin может zo'r tayyorlandi, zo'r biladi. Даже o'qituvchilar ham shunday. Hayajonlanishi mumkin yoki qanaqadir sabab bo'lib pastroq ball olishi mumkin. Hatto hech narsani bilmaydigan odam, uchun tayyorlanmagan odam qanaqadir jihatdan baland ball olib ketishi ham mumkin. Bu narsa juda ham ko'p bo'layotgan narsa. Siz hech narsani bilmaydigan odam 8 ball olsa, siz 8 ball olgan o'qituvchiga emas, pedagog jihatdan mahorati bor, sizga mavzuni yetkazib bera olgan o'qituvchiga borishingiz maslahat beraman. Pedagog bar pedagog hisoblanadi. Pedagog hech qachon IELTS past bo'lsa ham, уже bu degani pedagog jihatdan saviyasi tushib ketdi degani emas. Tushunarli, kattakon rahmat. Keyin yana bitta so'z boyligini tilida qanday oshirishga maslahat berasiz? Qanday oshirsa samarali tez so'z boyligi oshadi? Bu juda ham hozirgi zamonni savol desangiz ham bo'ladi buni. Hozir ko'plardan eshitganman buni. Ingliz tilidagi so'zlarni yodlash to'g'ri, o'zbek tilidagiga nisbatan birmuncha qiyinroq. Buni o'zingiz har bitta nimani reading o'qish uchun ham yoki grammatikani o'rganish uchun ham, so'z yodlash uchun ham o'zining texnikalari bor. Ya'ni so'zlarni bir-biriga, so'zlarning ingliz tili so'z boyligingizni ko'paytirishingiz uchun siz ularni obrazlar orqali bir-biriga qo'shib yodlashingiz kerak. So'zni o'zini yodlasangiz, esingizdan chiqib ketadi. Mnemonika degan narsa bor. Mana shu mnemonika degan narsa orqali, mana shu mnemonika bilamiz, so'zlar yodlash texnikasini nima qiladi? O'rgatadi. So'z yodlash texnikasi, ya'ni xotirani rivojlantiradi. Xotirangizni rivojlantirish uchun odam ishlash kerak. Qachonki so'zlarni bir-biriga qo'shib, qanaqadir obrazlar orqali yodlasangiz, siz hech narsani bilmasangiz, obraz yarata olmaysiz. Obraz yaratishingiz uchun ham biron bir qanaqadir jihatdan oddiy inglizcha bo'lmasin, xoh o'zbekcha bo'lsin, xoh может o'zbekcha kitoblar o'qishingiz kerak. Imini badiiy kitob demayman. Faqat o'zi so'z boyligingiz ko'p bo'lishi kerak o'zbek tilida. So'zlarni yodlash uchun. Shunchaki yodlagan so'zingiz bilan
yodlagan so'zingizning farqi bor. Siz bir kunda 100 ta so'z yodlang, lekin tushunmasdan, shunchaki o'qituvchiga topshirish uchun yodlasangiz, u narsani 2 kundan keyin o'qituvchi so'rasa, sizda daj 2 tasini ham aytib bera olmaysiz. A siz 10 ta so'z yodlang, lekin tushunib o'sha narsani zo'r qilib yodlang, umuman sizdan chiqmaydi. O'shaning uchun so'zni yodlayotganda bir-biriga qo'shib anglagan holatda yodlash kerak. Obrazlar orqali yodlasangiz, mnemonikadan mnemonika texnikasi bor so'zlarni yodlash. Mana shu orqali yodlasangiz juda ham katta foydali bo'ladi. Siz beginner darajada kursda o'qiyapsiz, lekin 100 ta so'zni zo'r qilib yodladingiz, bu IELTS o'qiganingizdan keyin ham yillar davomida sizdan chiqmaydi. Shunchaki o'qituvchiga topshirish uchun yodlayotgan bo'lsangiz, so'zni 2 kun ichida sizdan chiqib ketadi. O'sha beginner darajani tugatguningizgacha bo'lgan davrda sizdan chiqib ketadi. U narsa kerak emas. Bizga so'zning boyligi ko'p bo'lish kerak va ingliz tilida ravon gapira olishimiz kerak. Bu uchun mnemonikadan foydalanishni maslahat beraman. Rahmat sizga. Savol bersam maylimi? Va alaykum assalom, assalomu alaykum. Uzr, men chatdagiroq qo'shildim. Agar bu savol berilgan bo'lsa, uzr. Listeningni oshirish uchun qanaqa usullarni taklif qilasiz? Masalan, readingim yaxshi-yu, lekin listeningda ancha qiynalaman-da. Tinglash to'g'ri, listeningni oshirish uchun biz nimaga ahamiyat berishimiz kerak? Biz bilamizki, xorijda ta'lim olish misol uchun istagida bo'lganlar yoki o'zuman IELTS olmoqchi bo'lganlar asosan mana shu har bitta ingliz tilini o'qish, bo'yicha tinglab tushunish yoki yozma mana shular ustida ko'proq ishlaydi. Listeningni oshirish uchun agar sizda listening darajangiz umuman 0 bo'ladigan bo'lsa, inglizcha qo'shiq eshitishingiz mumkin. Agarda sizga qo'shiq yoqmagan taqdirda, qo'shiqni shunchaki eshitmang. Qo'shiqni eshitishingiz uchun nima bilan subtitr bilan eshitishingiz maslahat beraman. YouTube'da juda ko'p subtitrli birorta English music, English songs with subtitr deb yozsangiz, subtitr bilan qo'shiq chiqadi. Subtitr bilan keyin qo'shiqni skori ham juda past bo'lish kerak. Siz rock qo'shiqlarni eshitishingiz kerak emas. Birinchi eng oddiy, misol uchun klassik musiqalar eshitsangiz bo'ladi. Chunki siz birdaniga tinglash qobiliyatingiz yo'q bo'lib turib, rock musiqa eshitsangiz tushunmaysiz hech narsani. O'sha uchun klassik musiqa eshitishingiz mumkin yoki pop janridagi musiqalarni eshitib olishingiz kerak. Listening darajangiz yuqorilab borgandan keyin bemalol siz rocklarni eshitsangiz bo'ladi yoki bemalol rep qo'shiqlarni eshitsangiz bo'ladi. Va TV kanallarini ko'rishingiz maslahat beraman. Inglizcha seriallar juda ham ko'p. O'zi ingliz tilini eng beginner darajadagi listening, reading, writing oshirish uchun serial bor, Friend degan serial bor. O'shani ko'rsangiz bo'ladi. Faqat subtitr bilan birgalikda ko'rishingiz maslahat beraman. Chunki siz eshityapsiz, sulohingiz zo'r, lekin siz yozishni bilmasangiz, umuman nimani eshitayotganingizni bilmasangiz, foydasi yo'q narsa. O'sha uchun eshitayotganingizda subtitrni bittama-bitta u bilan kuzatib chiqishingiz kerak. Yoki podcast tinglashingiz maslahat beraman. 2-3 minutlik podcast emas, 1 minutlik podcastdan boshlashingiz kerak boshlanishiga. Serial ko'ring, bir kunda 3 soat, 4 soat inglizcha seriallar ko'rib boring. Mana shu orqali ham ingliz tilingiz bir oy ichida shunday listening o'zgaradi. Yoki 3 haftaning ichida o'zingizni o'zingiz effektsiz boshlaysiz. Faqat shug'ullansangiz. Yoki musiqa eshitish orqali. Men bu kanalga aytdim, o'sha listening uchun, yoki reading uchun, yoki writing uchun mosh ishlatiladigan eng foydali ilovalar yoki saytlarni tashlab qo'yaman. Kitoblarni bemalol foydalansangiz bo'ladi. Chatdan so'ng albatta bularni tashlab qo'yamiz. Xo'p, beginner darajadagi o'quvchilar deylik, ingliz tilini o'rganmoqchi. Yana ishi ham bor bularni. Bir kunda 8 soat yoki 12 soat ishlaydi. Bularga qanaqa kitoblarni maslahat berasiz ingliz tilini mustaqil o'rganish uchun? O'sha IELTS darajasiga 6,5 darajaga borguncha ham kitoblar bormi aynan? Mana shunaqa kitoblarni aytsangiz va o'zingizni maslahatlaringizni bersangiz bir kunda qancha vaqt shug'ullanish haqida ham gapirsangiz yaxshi bo'lardi. To'g'ri, ishini ham, o'qishini ham yoki qachon dars qilishini ham inobatga olgan holda imini nechadir soat shug'ullanish o'zi ingliz tili bilan rostdan siz misol uchun ingliz tilini o'rganmoqchi ekansiz,
agar IELTS-ga tayyorlanayotgan bo'lsangiz, IELTS uchun juda ham zo'r ball olaman, men 8,5 olaman yoki men 9 olaman deb tayyorlanayotgan bo'lsangiz, bunga 8 soat ham 10 soat ham juda ham kamlik qiladi. Chunki sizning oldingizga qo'ygan maqsadingiz bor, IELTS-dan 9 yoki 8,5 olish. Bu uchun harakat qilayotgan bo'lsangiz, bu 8 soatlar yoki 10 soatlar kam juda. Siz darajangiz beginner yoki elementary bo'ldi deylik, lekin siz ham ishingiz bor, ham mavjud qanaqadir oila ishlari bor yoki o'qishlaringiz bor. Bularni inobatga olgan holda vaqtingiz yetsa 4 soat yoki 3 soat ingliz tili bilan shug'ullanishingizni maslahat beraman. Bunda qanaqa tartibda shug'ullaniladi ingliz tili bilan? Siz nimaga tayyorlanyapsiz o'zi? IELTS-gacha dedingizmi? Demak, IELTS olishingiz kerak. IELTS olishingiz uchun siz ham readingni bilishingiz kerak, ham writingni bilishingiz kerak, ham speakingni bilishingiz kerak, ham listeningni bilishingiz kerak. Demak, siz hafta kuningizni mana shu 4 ta section asosida bo'lib olsangiz bo'ladi. Men dushanba, chorshanba, juma kunlari faqat grammatika bilan shug'ullanaman. 40 minutdan 4 soatni bo'lsangiz bo'ladi yoki 3 soatni. Yoki mana shu dushanba, chorshanba, jumada grammatikadan tashqari ham listening, ham reading bilan shug'ullanaman. Mana shu 4 soatni yoki 3 soatni bemalol 3 ta sectionga bo'lsangiz bo'ladi. Undan qolganini esa misolchi speaking bilan shug'ullanaman seshanba, payshanba, shanba kunlar. Yoki inglizcha o'zingiz sevgan qo'shiqchi nima yoki kinoni ko'raman mana shuncha soat. Mana shunaqa qilib tartib bilan o'rgansangiz, mo'l 3 soat sizga normalni ketadi vaqt. 3 soatda bemalol ulgursangiz bo'ladi. Chunki har birta section bilan hafta davomida takrorlab o'rgansangiz, bu albatta natijaga erishasiz. Faqat siz o'zingizga yana bitta maqsad qo'yishingiz kerak. Men mana shu yakshanba kuni haftaning 6 kundan tashqari, haftaning 7-chi kunida o'tilgan hamma darslar bilan o'zimni ustimda ishlayman. O'zingiz uchun qanaqa kitoblar xarid qilsangiz bo'ladi? Sizni darajangizga qarab birinchi kitoblar xarid qilishingiz kerak. Mo'l grammatika uchun juda ham ko'p. Agar beginner elementary darajasida bo'lsangiz, Grammarway bor, yoki Qizil Murphy bor, Ko'k Murphy bor hozir. Yangi chiqqan Ko'k Murphy bor. Yoki sizni 4 ta sectionni birgalikda bajarib ketaman siz, HDV kitobi ham bor. Bu juda ham foydali. Chunki bularda beginner eng boshlang'ich darajalarniki. Agar sizga reading uchun kerak bo'lsa, siz hozir readingga birorta badiiy kitob ayta olmayman men. Chunki beginner elementary darajadagi odam uchun badiiy kitob o'qish nagruzkalik qiladi, chunki tushunmasdan shunchaki o'qiydi. U narsa kerak emas. Essentialni o'qishingizni maslahat beraman. Yokida maqolalar, gazetalar o'qishingizni maslahat beraman inglizcha. Mana shularni sekin-sekin o'qishingiz bilan readingingiz oshib boradi. Listening uchun 1 minute podcast bor. 1 minute. Mana shu 1 minutlik podcastlarni eshitishingizni maslahat beraman. Keyin TED Talks bajarishingiz kerak. Speaking uchun birinchi siz partner topa olmagan taqdiringizda o'zingiz haqingizda Misol uchun o'zingiz haqingizda about myself'ga, my family'ga eng beginner darajadagi speaking qismlari bilan. Mana shularga topik tuzib, agar birdaniga men gapira olmayman, to'g'ridan to'g'ri desiz, mana shu mavzularga topik tuzib, undan so'ng o'zingizga o'zingiz o'shani gapirib bersangiz, o'sha vaqtni o'zida ham, misol uchun mana shu orqali shug'ullanib borsangiz, o'sha ingliz tilida o'ylashni, ingliz tilida fikrlashni boshlaysiz. Faqat o'zingiz erishishingiz kerak. Kimdandir ko'chirma qilib uni gapirib berish kerak emas. Birinchi mo'l ingliz tilida mana to'g'ridan to'g'ri gap tuza olmasangiz, gap yoza olmasangiz, o'zbekcha gap yozing, o'zbekcha topik tuzing. O'sha narsani keyin ingliz tiliga o'girishga harakat qiling. Mana shu kun tartibi bo'lsagina o'rgana olasiz. Hafta bir kunda 3 soatdan bajarasiz. Bir oy mana shunaqa bilan shug'ullanib, faqat rostdan ham shug'ullanib o'zingizni xohishingiz bilan shug'ullanib ko'rsangiz, natijaga erishasiz. Ma'lumot so'ramoqchi edim-da, savolamiz. Bu kitob ingliz tilidagi kitoblarda bir anonsi bormi? Telegram gruppasimi yoki kanalimi? Uni o'rnatib, sizga chatga olish kerak. Ingliz tilidagi kitoblar juda ham ko'p. Xohlagan Telegramga birorta English Books deb yozsangiz chiqadi. Lekin siz emailni qaysi kitobni o'qishni bilmaysiz-ku. Sizning darajangizga mos kitoblar qaysi ekanligini ham bilmaysiz. Agar sizning darajangiz boshlang'ich bo'lsa, men bu yerga for beginner for elementary deb kitob tashlab qo'yaman. Mana shu gruppaning o'ziga.
chatdan so'ng tashlanadi bu. Yokida siz misol uchun intermediate daraja uchun o'qiydigan narsalar nima? O'sha narsalarni ham dash kun tartibi sifatida tashlab qo'yaman mana shu gruppaga faqat. O'sha uchun bemalol mana shu gruppani o'zidan olsangiz bo'ladi. Lekin Telegramga oddiy English books deb yozsangiz juda ko'p. Agar sizga xohlagan men kitobimni topishim kerak, может ingliz tilidan tashqari boshqa kitoblarni ham desiz, Booksearch degan bot bor. O'shandan topsangiz bo'ladi. Assalomu alaykum, xayrli kech. Assalomu alaykum. Bitta savolim bor edi. Shaxsimizga doir. Hozir o'z ma'lumotga tayyorlanamanda. Endi darajaga kelsak, o'zim qaysi darajadaman bilmayman. Endi bizda daraja deb bo'linmaganda guruhlar. Hozir masalan bizda EOS kitobi testlari tugadi. Speaking ham boshlangan, writing ham boshlangan. Demoqchi bo'lgan savolimki, mana menda masalan tasklarni testlari tugadi-da, lekin o'shalarda yodlanmagan lug'atlarim bor, vokabulari. O'shalarni davom ettirmasdan hozir maximizerga kelgan bo'lsak, tarjima qilishda biroz qiyinchilikka duch kelyapman-da. O'shani demoqchimanki, o'sha tasklardagi yoki ELS-dagi testlarni qaytadan ishlab chiqib rivojlantiraymi yoki shu davom ettiraverganimda o'zi o'rniga tushib ketadimi? Qancha vaqtda siz, qancha vaqtdan keyin kursingiz yopiladi? Может, ansga tayyor bo'lasan deb o'qituvchingiz chiqarib beradi sizni. Qancha vaqt qoldi o'shanga? Bitta shu oktyabrlargacha-da. Nechiga deb topshirmoqchisiz oktyabrgacha? Qancha yaxshi bo'lsa shuncha yaxshi, plus 7 bo'lsa. Siz lekin hozir misol uchun boyagi ELS-ni readinglarni ishlolmayapman dedingiz, to'g'rimi? Sizni ishladik, ishlashda ishladik. Prosta hozir maximizer kitobida hammada bir xilmi bilmadim. Endi bizga shu maximizer kitob berilgan. U narsa to'plam qilinganda qanday? Xo'p, o'shani tarjima qilishga qiynalyapsiz, to'g'rimi? Tarjima qilishga qiyin. Savol berib oling. Qisqartirilgan, to'plam qilingan. O'shani ikkita kitob bormi? Fatmani bor, fatusi bor. Fatusi o'sha parti bana partusga ko'ra qiyin bo'ldi uchun bitta emas boshqa uchun o'shanda masalan shunday gaplar bo'lki masalan o'sha bitta o'sha qo'shilgan gaplar bo'ladi o'shani tarjima qilishda qiyin bo'ladi uni sizni grammatik jihatdan nimangiz bilimingiz kamroq o'sha uchun даже qo'shma gaplarni tarjima qilolmayapsiz zamonlarni ustida bitta o'zingiz ustingizda ishlab chiqing zamonlarni qayta takrorlab bitta o'qing undan keyin davom ettirib ketsangiz bo'ladi bajara olmaganlaringiz lekin aniq bajarib o'tishingiz kerak chunki IELTS-ga shunchaki kirsangiz sizga 5 yoki 6 berib qo'ymaydi qilgan harakatingizga qilgan mehnatingizga qarab 5 yoki 6 beradi o'sha uchun IELTS-ga tayyorlanish oson narsa emas endi men IELTS juda ham qo'rqinchli deyotganim yo'q prosta IELTS-ga siz nursdan men 7 plus bo'lsa yaxshi bo'ladi dedingiz 7 tomoqchimisiz o'shani uchun 7 ga yarasha harakat qilishingiz kerak siz 7 ga yarasha harakat qilmasangiz shunchaki bajargan bajarmaganingizga ko'p ko'z yumib o'tib ketsangiz даже 5 yarim ham ololmasligingiz mumkin o'shaning uchun grammatik jihatdan mana bu o'zi siz tarjima qila olmayapman dedingiz tarjima qilish uchun birinchi IELTS'da zamon degan narsa bor 16 ta zamon o'sha zamonlarni bitta takrorlab chiqsangiz bu narsani tarjima qila olasiz yoki oddiy o'zbek tilini o'zi ingliz tili grammatikasini o'qish uchun birinchi o'zbek tilidagi grammatikani bilish kerak o'zbek tilidagi qo'shma gapni bilmasangiz ingliz tilida o'qituvchingiz tushuntirsa qanaqa bilasiz siz birinchi ona tilidagi qo'shma gaplarni ona tilda endi 16 ta zamon emas 3 ta zamon bor prosta ingliz tiliga bog'liq javob mana shu narsa qo'shma gaplar bilan so'z turkumlarini bir biridan ajratib olsangiz bo'ldi o'zbek tilida undan keyin ingliz tilini o'rganishni boshlashingiz bo'ladi grammatikangiz ustingizda ozgina ishlasangiz bir haftadan bir yarim hafta readingiz yana o'z holiga qaytadi tarjima qilolmayotgan narsalaringiz tarjima qilishga harakat qilasiz o'zgaradi chunki bu narsa masalan menda mana shu eng asosiy o'sha qiynaladigan narsam o'sha konjaksiya mavzusi qolib ketganda grammatikada grammatikaga oldin ancha oldin ham borganman 2 yil qatnaganman o'qishga kirish uchun u konjaksiya mavzusi qolib ketganda o'shanda o'tilmagan hozir o'sha narsa ancha qiyinchilik tug'diryaptida
Grammatikasını ustizde o şu kanca akşam mavzusuna yuki if iş gaplar odam rosa kop oylantıradı. Rosa koplar çünkü if iş gaplarda jüdem kop adaşadı. Mana şu mavzularını zamanlarını farklı olasın bir birden 16 zaman toluk. Farklı zamanlarını. Zaman da emas. Manda ana şu ikkita sözünü kullanıştım aslında. Bak kanca akşamlar mavzusu var da. Burası manda kıyınçilik doğru. Grammatik yazıya bir tarafta stop kılıp kayıt var indi. Uşa uzlaştırılma gen mavzunu. Grammatik kitablar cüdeyen kop. İminle fakat cüdeyen kop. Kuprak manbaya ege bugün kitabını okuşuyuz gerek. Çünkü siz IELTS yeterlerine yapın. Çünkü DTM giyemez. IELTS yeterlerine uçun gramatik bazı adamda cüneyen zor boruş gerek. Gramatik zor bolsa siz reading de ham writing, speaking, listening de umak kıyılmasından bacarız. IELTS'ını organiş uçun rinç gramatik bazı cüneyen zor boruş gerek. Kaçan ki gramatik bazı zor boldu mu? Siz umuma kıyılmıyorsunuz. A siz de gramatik bazı o siz ayet yapsın ben şu mazunu yaşta oturmayın. Ya ki ben şu mazunu toktap koyayım ben. Uşan uçun kıyılmıyorsun ben şurada. Gramatik bazı ben şurada zor boyunca da gramatikanı birinci zor kutu getkenizde. Ha siz umuma kıyılmıyorsunuz. Benim o IELTS kursunu da okul etken boylardayız. Demek ki siz de bir orada sizin toxtatıp durgan nokta grammatik baza hisoblanadi. Grammatik bazangizga bitta qaytib o'shani o'zingiz ustingizda ishlab olsangiz, undan keyin davom ettirsangiz bo'ladi. Kursni to'xtating deyotganim yo'q, просто darsdan tashqari qo'shimcha siz o'sha mavzularni o'qing grammatikadan. Ha, u kursda o'sha boradigan sentrimizda imkoniyatlar bor. Masalan, bitta har xil darajada bo'lsa, grammatika o'qiyotganlar ham bor, o'zi praktikaga chiqqanlar ham bor, biz darajamiz har xil. Uchinchi sentrlarda second teacher degan bo'ladi. Second teacherga iltimos qilsangiz, может, u sizga tushuntirib berishi mumkin, agar o'zingiz topa olmasangiz. Chunki uchinchi sentrlarning afzallik tomoni second teacherni qo'yilishi. Mayli, xo'p, sog' bo'ling. Kattakon rahmat javoblaringizga. Xo'p, mayli. Xo'p, menimcha hech kimda savol qolmadi. Teacher sizga kattakon rahmat. Ilmingiz yanada ziyoda bo'lsin. Oramizda agar biror kimga onlayn yoki onlaynda asosan yoki offlaynda ham ingliz tili fanidan darslar kerak bo'lsa teacherga murojaat qilsalaringiz bemalol. O'zini onlayn kurslari, offlayn kurslari bor. O'qib chiqishlaringiz mumkin. Maksimal tezlik bilan dedik-ku, spend bo'ladimi inglizchasiga bu? Teacher rahmat kattakon sizga. Alloh rozi bo'lsin. Ilmingiz yanada ziyoda bo'lsin. Keyingi suhbatlarda yana sizni kutib qolamiz. Eshitgan hammaga rahmat. Vaqtlaringizga rozi bo'lingizlar. Keyingi suhbatda ko'rishguncha. Rahmat kattakon sizga. Shu chat uchun. Albatta, men foydali bo'lganidan juda ham xursandman. Mana shu guruhga men aytgan narsalarni tashlab qo'yamiz. Bemalol mana shu guruhdan reading, listening, writing yoki speaking uchun foydalansiz bo'ladi. Mana shu manbalarni albatta tashlab qo'yamiz biz. Rahmat kattakon. Xo'p, mayli, sog' bo'ling. Hammaga rahmat. Xayrli tun.